Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Afg'onistonda davlat bayrog'i qayta ko'tarildi, Taliban aholini o'qqa tutishni boshladi. Toshkentda otishma ovozi eshitilgani haqidagi xabarlarga batafsil izoh berildi. Afg'oniston Taliban hamma ovqatni yeb qo'ydi, ayollarning barchasi yo'qolib qolishdi. Toshkentdagi mahalliy aeroport vaqtincha yopilmoqda, bu Qobuldan evakuatsiya jarayoni bilan bog'liq. Erdo'g'on: Afg'on muhojirlari to'lqiniga duch kelyapmiz. Afg'onlar ko'proq qaysi davlatlarga qochishmoqda? Yerning o'sib borayotgan aholisini boqish chorasi topildi. Surxondaryoda urib tushirilgan afg'on samolyotining ikki uchuvchisi Termizdagi jonlantirish bo'limida davolanyapti. Afg'oniston mudofaa vaziri Ashraf G'anini hibsga olish kerakligini aytdi. Qashqadaryoda o'ldirib ketilgan sportchi ishi bo'yicha tafsilotlar ochiqlandi. Foto. Afg'onistonda davlat bayrog'i qayta ko'tarildi, Taliban aholini o'qqa tutdi. Taliban jangarilari Afg'onistonning Nangaxor viloyatida aholiga qarata o'q uzdi. Bu haqda RIA Novosti yozmoqda. Qayd etilishicha, Nangaxorda aholi Afg'oniston davlat bayrog'ini qo'llab-quvvatlab namoyishga chiqqan. Taliblar esa namoyish ishtirokchilariga qarata o'q uzgan. Hodisa oqibatida bir necha kishi yaralangan. Mahalliy ommaviy axborot vositalariga ko'ra, halok bo'lganlar ham bor. Eslatib o'tamiz, Afg'onistondagi vaziyat oxirgi haftalarda Taliban harakatining butun hudud bo'ylab tezkor hujum uyushtirganida yanada og'irlashdi. Ayni paytda ularning nazorati ostida bo'lmagan yagona viloyat Qobulning shimoli-sharqidagi Panjsher hisoblanadi. Taliban harakati 15 avgust kuni poytaxtga kirib, prezident saroyini nazoratga olgan. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani qon to'kilishining oldini olish uchun mamlakatni tark etgan. Avvalroq Fransiya prezidenti Afg'onistondagi vaziyatda kimlar foydalanayotganini aytgandi. Shuningdek, Afg'oniston prezidentining mamlakatdan chiqib ketishiga oid qo'shimcha ma'lumot berilgan. Toshkentda otishma ovozi eshitilgani haqidagi xabarlarga izoh berildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan otishma tovushlari eshitilgani haqidagi xabarlarga izoh berdi. Ma'lum qilinishicha, ushbu xabarlar bo'yicha tekshiruv o'tkazilgan, uning natijasiga ko'ra, aksariyat holatlarda bu kabi tovushlar tug'ilgan kunlarni nishonlash bilan bog'liqligi aniqlangan. Xabarlarga ko'ra, ushbu holatlar yuzasidan tegishli choralar ko'riladi. Afg'oniston: Taliban hamma ovqatni yeb qo'ydi, ayollarning barchasi yo'qolib qolishdi. Taliban poytaxt Qobulga kirganiga 3 kun bo'ldi. Shaharda nimalar o'zgardi? Hozir ham Qobulda bo'lgan muxbirimiz hikoya qiladi. Afg'onlar ishga qaytishyapti. Ko'chalarda mashinalarning soni ham ortgan, ammo odamlar avvalgidek emas. O'tgan kun 30 ga yaqin qurollangan Taliban jangarisi men turgan mehmonxonaga kirib kelishdi. Ovqat so'rashdi. Mehmonxona xodimlari asabiy edi. Menga qarang, biz bu yerning xavfsizligini ta'minlashimiz kerak, degan gap boshladi mehmonxona xavfsizlik xodimlarining boshlig'i. Buni bizdan ko'ra ham yaxshiroq bilasiz. Istagan odam qurol bilan kelib o'zining talib ekanini aytishi mumkin. Balkim utalovchi yoki o'g'ridir deb ularga o'z hamrohlarini tanitishda yaxshi bo'lsa aytdi. Tabiiyki, alal oqibat toliblarning hammasi to'yib ovqatlanib olishdi. Men kechroq xonamga taom buyurtma bermoqchi bo'ldim, ammo mehmonxona xodimlari ovqat allaqachon tugab bo'lganini aytishdi. Bor yo'g'i bir necha kun burun ular bizning dushmanimiz edi. Mehmonxonani toliblardan maxsus kiyimdagi qo'riqchilar qo'riqlardi. Hozir esa ularning o'rinlarini toliblar egallashgan. Kelayotgan mashinalarning eshiklarini ham o'zlari ochishadi. Mehmonxonani qo'riqlab tashqarisida qurollari bilan turishadi. Agar o'z ko'rganlarimdan kelib chiqib aytsam, mehmonxonaning erkak xodimlari 3 kundan buyon soqollarini olishmagan. Ayol xodimalardan hech biri qolmagan, hammasi ketgan. Hozir mehmonxona qabulxonasida ham faqat erkaklarga ko'zingiz tushishi mumkin. Xizmatchilar farroshlarning orasida ham ayollar ortiq yo'q. Mehmonxonada o'ynab turuvchi qo'y qo'shiq ham to'xtagan. Sababini so'raganimda mehmonxona xodimlaridan biri: "Do'stlarimiz shu yerda musiqa tugadi", deb javob berdi. Shahar kechagidagiga qaraganda ancha gavjum. Tirbandlik ham uncha ko'zga tashlanmaydi. Yana bir qancha do'konlar ochilgan, odamlar odatiy ishlari bilan mashg'ul. Faqat olisdan bir qancha
ko'pincha harbiy samolyotlarning shovqini sal quloqqa chalinadi. Ammo shaharda talablarning soni ortgan, Qobulga Afg'onistonning turli hududlaridan kelishgan. Ammo ko'pchiligi Lugarddan. Ular tartib-intizomni saqlash uchun o'zlarining Qobulda ekanliklarini aytishadi. O'zim ko'rganlarimning odamlar bilan muomalasi yaxshi. Ayrim hollarda hatto ahvollarini so'rab, yordam-pordam kerak emasmi deb ham so'rab turishadi. Men kecha seshanba kuni ko'chadagi ikki sotuvchi bilan suhbatlashdim. Taliban keladimi yoki AQSh biz g'arb afg'onlarga hech bir ahamiyati yo'q deb aytishdi. Seshanba kuni Facebookda norozilik bildirayotgan ayollar aks etgan manbasi noma'lum video ham tarqaldi. Ular mamlakat siyosiy hayoti, ta'lim, inson huquqlari masalasida ishtirokchilar bo'lishi va o'zlariga teng munosabat talab qilingan plakatlar ko'tarib olishgan. Ammo men hozirgacha bu ayollarning hibsga olinilgani haqida biror bir xabarni eshitmadim. Toshkentdagi mahalliy aeroport vaqtincha yopilmoqda. Bu Qobuldan evakuatsiya jarayoni bilan bog'liq. Toshkent 3 aeroporti noma'lum muddatga yopilmoqda. Bu haqda O'zbekiston aviatsiya axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, 2021 yil 19 avgustdan boshlab mahalliy aviaqatnovlar amalga oshiriluvchi Toshkent 3 aeroportini texnik sabablarga ko'ra noma'lum muddatga yopiladi. Ma'lum qilinishicha, barcha respublika bo'yicha amalga oshiriluvchi aviaparvozlar Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportidan jadvalga muvofiq bajariladi. Uzbekistan Airways keltirilgan noqulayliklar uchun uzr so'ragan. Transport vazirligining xabar berishicha, aeroportning mahalliy terminali Qobuldan Toshkent orqali tranzit qiluvchi Germaniya, Yevropa ittifoqining boshqa mamlakatlari va Afg'oniston fuqarolarining to'xtovsiz evakuatsiyasini ta'minlash uchun ajratilgan. Ichki va xalqaro aviaqatnovlarning jadvaliga vaqtinchalik o'zgartirishlar kiritilishi mumkin. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 17 avgust kuni Germaniya prezidenti Frank-Valter Steinmeier bilan telefon orqali muloqot qilgan. Unda Afg'onistondan Germaniya fuqarolarini evakuatsiya qilish masalalari bo'yicha hamkorlik ham davom ettirilishi qayd etilgandi. O'tgan vaqt ichida Germaniya harbiylari Qobuldan 2 reys orqali 260 dan ortiq kishini olib chiqishgan. Erdo'g'on: Afg'on muhojirlari to'lqiniga duch kelyapmiz. Turkiya prezidenti Rajab Tayyib Erdo'g'on Istanbuldagi kemasozlik qo'mondonligida o'tkazilgan Pokiston Milgem Corvette loyihasi marosimida ishtirok etdi. Pokiston prezidenti Orif Alvi ham qatnashgan mazkur tadbirda Turkiya prezidenti Afg'oniston-Pokiston munosabatlari va Afg'onistondagi vaziyat haqida bayonot berdi. Biz Eron orqali kelayotgan afg'on muhojirlarning tobora kuchayib borayotgan to'lqiniga duch kelmoqdamiz. Buning oldini olish uchun Pokiston bilan hamkorlikni davom ettirishimiz va kuchaytirishimiz kerak. So'nggi paytlarda ziddiyatlar kuchaygan. Afg'onistonda tinchlik va barqarorlikni ta'minlash uchun Pokistonning zimmasiga muhim vazifalar tushmoqda. Biz mintaqada va Afg'onistonda vaziyatni imkon qadar tezroq barqarorlashtirish uchun barcha sa'y-harakatlarimizni davom ettiramiz, deydi Erdo'g'on. Erdo'g'onning ta'kidlashicha, Turkiya-Pokiston hamkorligini kuchaytirish migratsiyaning yangi to'lqinini va ziddiyatlarning kuchayishiga qarshi kurashning yagona yo'lidir. Taliban Qobulda nazorat olib borayotgan ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda afg'onistonlik qochqinlarning Turkiyaga kelayotganiga oid videolar tarqalmoqda. Yerning o'sib borayotgan aholisini boqish chorasi topildi. Sayyoramiz aholisi tez sur'atlar bilan o'sib bormoqda. Ushbu jarayonda oziq-ovqat tanqisligi ham yuzaga kelishi tabiiy. Statistikaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, hozirda yer yuzida 800 milliondan ortiq inson to'yib ovqatlanmaydi. 153 million kishi ochlikning eng keskin shaklidan aziyat chekmoqda. Amerikaning Cornell universiteti olimlari bu muammoning yechim topishi uchun fotosintez jarayonini yaxshilayotgan yuqori mahsuldor qishloq xo'jaligi o'simliklarini yaratish usulini yaratishdi. Shu tariqa ular 2050 yilga borib tinimsiz o'sib borayotgan yer aholisini boqish uchun oziq-ovqat tanqis hududlarida ekinlar hosildorligini oshirishga umid qilmoqda. Ta'kidlanishicha, xloroplastlardan karbonat angidrit fermenti mavjud. U biokarbonat, karbonat angidrit va suv o'rtasidagi o'zaro reaksiyani katalizatsiyalaydigan S3 yo'li orqali uglerodni tuzatadigan o'simliklarda fotosintezni osonlashtiradi. Bu o'zlashtiriladigan karbonat angidrit va biokarbonat o'rtasidagi muvozanatni ta'minlaydi. Shuning uchun fotosintezning mahsuldorligi uchun karbonat angidritni olib tashlash kerak. Surxondaryoda urib tushirilgan afg'on samolyotining ikki uchuvchisi Termizdagi jonlantirish bo'limida davolanyapti. 15 avgust kuni kechqurun Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida Afg'oniston farqlash belgilari bo'lgan samolyot qulab tushgani haqida xabar berilgan edi. RIA Novosti'ning yozishicha, ushbu samolyot uchuvchilari Termizdagi shifoxonada davolanmoqda. O'zbekiston janubidagi Surxondaryo viloyatida urib tushirilgan afg'on harbiy havo kuchlari qarashli samolyotning ikki uchuvchisi hamon Termizdagi jonlantirish bo'limida qolmoqda. Ularning ahvoli og'ir, deyiladi xabarda.
Ta'kidlanishicha ikkala uchuvchiga ham orqa miya siqilishi tashxisi qo'yilgan. Avvalroq Surxondaryo viloyati mudofaa ishlari boshqarmasi vakili Daryo muxbiri bilan suhbatda Sherobodga Afg'oniston samolyoti qulaganini qisman tasdiqlagandi. Ko'zim bilan ko'rganim yo'q, ammo samolyot bor deyishdi, deydi boshqarma vakili. Keyinroq Bosh prokuratura Afg'onistonning 22 ta harbiy samolyoti va 24 ta harbiy vertolyoti 14-15 avgust kunlari O'zbekiston havo hududi chegarasidan noqonuniy o'tganini ma'lum qildi. Idoraning ta'kidlashicha barcha uchoqlar Termiz xalqaro aeroportiga majburiy qo'ndirilgan. Ularning bortida jami 585 nafar afg'onistonlik qurollangan harbiy xizmatchilar bo'lgan. Afg'oniston mudofa vaziri Ashraf G'anini hibsga olish kerakligini aytdi. Afg'oniston mudofa vaziri general Bismillaxon Muhammadiy Interpolni mamlakatdan chiqib ketgan prezident Ashraf G'anini hibsga olishga chaqirdi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, mudofa vaziri davlat rahbarini vatanini sotgan uchun hibsga olish kerakligini aytgan. Vatanni sotadigan va uning ustidan savdolashadiganlar jazolanishi va qo'lga olinishi kerak, deb yozgan vazir Twitterdagi sahifasiga Interpol G'anini hibsga ol hashtagini qo'shgan holda. Ma'lumot uchun, Afg'oniston prezidenti hokimiyatdan voz kechishi kutilayotgani va Afg'onistonda hokimiyatni o'tkazish 15 avgust kuni Qobuldagi prezident saroyida bo'lib o'tishi ma'lum qilingandi. Shuningdek, Afg'oniston prezidenti xalqiga murojaat qilgani xabar berilgan. Unda Ashraf G'ani afg'onlar o'limi, oxirgi 20 yil ichidagi yutuqlarning yo'qotilishi, davlat mulkining yo'q qilinishiga va beqarorlikka yo'l qo'ymasligini qo'shimcha qilgandi. Qashqadaryoda o'ldirib ketilgan sportchi ishi bo'yicha tafsilotlar ochiqlandi. Foto. Ma'lum qilinishicha, 17 avgust kuni soat 10:00 atrofida Qarshi shahrida yashovchi RRni ko'p qavatli uydan chiqishini 7 nafar shaxs kutib turgan. U uydan chiqqach, sovuq qurollar bilan qurollangan shaxslar sportchining bosh, yuz, ko'krak va tanasining boshqa sohalariga urib, og'ir tan jarohati yetkazgan. Shundan so'ng ular sportchini Gentra avtomashinasiga majburan mindirib, Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasiga olib borib tashlab ketgan. Oqibatda RR ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Tezkor qidiruv-surishtiruv tadbirlari natijasida shu ning o'zida jinoyatga aloqador Qarshi shahri va tumanida yashovchi fuqarolar ŠT, JA, OR, YA, ŠZ va EA ushlangan. Holat yuzasidan shahar prokurori tomonidan ZB va boshqalarga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi, 2-qismi LP bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. ŠT, JA, OR, YA, ŠZ va ELAR gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilingan hamda himoya qilish ta'minlanib, Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.